barchaga salom psixologlarning aytishicha insonlar boshqalardan chiroyli bo'lib ajralib turishlari uchun oynaga ko'p qaraydilar va boshqalardan ajralib turishga harakat qiladilar yana shunday odamlar borki juda katta burni qiyshiq quloqlari umuman olganda noodatiy ko'rinishlari bilan o'zlari xohlamasada boshqalardan farq qiladilar bugun aynan shunday odamlar haqida gaplashamiz ha aytgancha tomosha qilishdan oldin qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang qani boshladik nima deb o'ylaysiz tarozi belgisini allaqachon uch yuz kilogramga yetkazib qo'ygan ayolning hayoliga nima keladi albatta bunday holatlarda ko'p ayollar vazn yo'qotish uchun umidsiz urinishlar qiladi faqat monika Ralli emas bu ayolga nimadir kamdek ko'rindi iste'mol qilayotgan mahsulotlari kamdek tuyuldi va yigitidan so'radi ha ha men rost gapirdim uning rostdan ham sevgan yigiti bor uning yigiti oqsilga boy kokteyllar tayyorlaydi va ko'proq iste'mol qilishi uchun ularni varonka orqali beradi gap shundaki monika Guinness kitobiga kirish uchun o'z oldiga maqsad qo'ygan edi uning maqsadi vazni 450 yuz ellik yetkazish edi ammo uning orzusi amalga oshmadi gap shundaki monika to'satdan homiladorligini bildi sog'lom bolani dunyoga keltirish uchun zudlik bilan ozishga majbur bo'ldi takvando bilan shug'ullanadigan qizlarning qomati modellardan qolishmaydi lekin shu bilan birga ular nafaqat padyomda yurishni balki kerak bo'lsa o'zlarini va yaqinlarini himoya qilishni ham bilishadi ular ajoyib cho'zilishga ega ular tezkor epchil va o'ziga ishongan bu esa sara demyanovich agar bu qizni televizor yulduzi desangiz unda adashmagan bo'lasiz sara haqiqatdan ham serbiya televideniyasida ob havo prognozini boshqaradi bundan tashqari u takvando bilan professional tarzda shug'ullanadi bunday sevimli mashg'uloti uning chiroyli ko'rinishiga yana uy ishlarini oson bajarishga do'konda xaridlarni amalga oshirishga va albatta instagramda подписчик yig'ishga yordam beradi bolalar bu katta baxt ugandalik maryam Nabat hech kimga o'xshamaydi u qirq to'rt farzandning onasi qirq to'rtta farzandni barchasini o'zi dunyoga keltirgan maryamni farzandlari juda yaxshi ko'rishadi u farzand ko'rish katta baxt deb bilar edi lekin hozir yosh qizlarga o'zining xatosini takrorlamaslikni uqtiradi chunki ko'p farzandni tarbiyalash juda katta mashaqqat talab qiladi ko'p erkaklar uzun sochli ayollarni yoqtirishadi mening fikrimcha bu yerda ham me'yor bo'lishi kerak axir <laughs> hech kim qiz do'stining sochlariga o'ralashib qolishni xohlamaydi 16 yoshli milan shpotter sochlari <laughs> 170 yuz uzunlikda o'stirishga muvaffaq bo'ldi endi uni hindistonlik Rapunzel deb atashmoqda sizningcha bu go'zal ayol nima ish qiladi deb o'ylaysizlar model boshlovchi aktrisa yo'q umuman olganda bu ayol taykvando bo'yicha murabbiy bu ayolning tashqi ko'rinishiga qarab baho bermang bu ayol o'z maqsadiga qanday erishishni biladigan kuchli xarakterga ega ushbu maftunkor sportchining ismi Lauren edmon har birimizning o'z go'zallik didimiz bor va boshqalarning didi bilan bahslash mumkin emasligini bilamiz bu irena anderson u har kuni sport zalda o'z qiyofasini aynan shu qiyofaga keltirish uchun muntazam ravishda shug'ullangan shaxsan meni fikrimcha bu qiyofa unga yarashmagan siz nima deb o'ylaysiz fikringizni kommentariyada yozib qoldiring kaliforniyalik den begbi har doim super qahramonlar kabi bo'lishni orzu qilgan faqat u hech qanday sehrli kuchga emas shu sababli orzusini ro'yobga chiqarish uchun u juda ko'p mashg'ulotlar qiladi ammo u naqadar katta natijalarga ega bo'lganiga qarang o'spirin qiz uchun bu chakka emas nima demadingiz elisanda kruz model bo'lib ishlaydi lekin u noodatiy go'zallikka ega bo'lganligi sababli odamlarni e'tiborini tez o'ziga tortadi elisanda kruz braziliyadagi eng bo'yi baland qiz bo'lib uning bo'yining o'lchami ikki metru olti santimetrni tashkil etadi u qiz judayam ozg'in bu ma'lumotlari bilan elisanda modellashtirish agentligining nazaridan qolmadi yana uning ota onasi va tanishlari qiz bunday ko'rinishi bilan erkaklarni qo'rqitishi va o'ziga juft topa olmaslikdan xavotirda edilar u taniqli model bo'ldi lekin o'ziga juft topishi oson bo'lmaydi deb ta'kidlashar edi ammo elisning o'zi hech narsadan xavotir olmadi va aniqrog'i u to'g'ri ish qildi 17 yoshida elisanda o'zidan yarim metr bo'yi past bo'lgan frans renaldoda silvanni uchratdi ular turmush qurishdi va 4 yildan beri baxtli oila bo'lib yashamoqda frans so'zlariga ko'ra u sevgilisining ko'rinishidan xijolat bo'lmaydi aksincha uzun bo'yidan faxrlanadi uni juda uzoqdan ko'ra olaman deydi u qadimiy afsonalarda kuchli qahramonlar haqida hikoya qilinadi lekin hech qayerga va hech qachon ular orasida ayollar bo'lgan deb aytilmaydi yana kim biladi agar siz Donya moraga yaxshilab qarasangiz murmanslar avlodi deb o'ylab qolasiz u avtobuslarni osonlik bilan tortadi va og'ir yuk mashinasini o'rnidan qo'zg'atish u uchun qiyin ish emas <laughs> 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 dona bura unchalik malikaga o'xshamaydi lekin uni og'ir atletika malikasi deb atashadi shotlandiyada bahodirlar musobaqasi paytida u umumiy og'irligi uch yuz kil bo'lgan toshlarni ko'tarishga muvaffaq bo'lgan yana bir bahodirlar musobaqasida beton toshlarni bo'chka ustiga ko'tarib qo'ygan va bu mashg'ulot unga hech qanday qiyinchilik tug'dirmagan bugungi kunda Dona dunyodagi eng kuchli ayol ammo agar bu uning asosiy qadr qimmati deb o'ylasangiz adashasiz Dona mehribon uy bekasi va ikki farzandning onasi u kuchli ayol ham chinakam suyukli rafiqa oilasiga mehribon va g'amxo'r bo'lishni mumkinligini isbotladi Abby britaniya bu siyam egizaklari ular umuman normal to'laqonli hayot kechiradilar bu qizlarni qiziqishlari har xil ular o'z didlariga ega ular o'zaro kelisha oladilar va juda kamdan kam hollarda janjallashishadi ular o'ziga xos ko'rinishlariga qaramay juda jozibali go'zal qizlarga aylanishdi ehtimol yaqin orada ular o'z umr yo'ldoshlarini topishadi ammo ularning hech biri uchrashuvga alohida chiqa olmaydi chunki opa singil doimo birga bo'ladi misrlik mustafo ismoilga dengizchi papay laqabini berishgan va unga qarab nima uchun bunday nom berishganigi va unga qarab nima uchun bunday nom berishganini anglash mumkin uning dunyodagi eng katta bitseplari 80 metrga yetgan ammo multfilm qahramonlaridan farqli o'laroq ismoil hech qachon ismaloq iste'mol qilmaganligini aytadi agar video yoqqan bo'lsa videoga like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang video haqida o'z fikringizni kommentariyada qoldiring sizlar bilan dangasa bloger keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman omon bo'ling